Assalomu alaykum, do'stlar. Мінекей, тяга басып отқан жерімізге келдік. Міне, мынандай тягаларымыз бар, айнаның шетіне ishlatiladi. Buning краскасini o'zgartirsa bo'ladi любой краскаga. Мынандай тягаларымыз бар: бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті түрлі тягаларымыз бар. Кейінгі мәселе, например, мынау жер жақмайтұғын болса, мынауға өзгертірсе болады. Міне, мынауды қойып, үстіне, мынаудың үстіне мынаудан қоя берсе болады. Сондай варианттарым бар. Астындағылардан кейін бұлардан өзгертірсе болады. Мысалы, мынау жағын қарамай тұрыпты дейсіздер. Сөйтіп көрініп тұрған жер, мінекей, мынау деп байланып тұрыпты. Мінекей, мынауды қойып берің астына десеңіз, онан шығарса болады. Мынау бар, мінекей, мынандай қылып қойып бер десеңіз, ондай қылып қоя берсе де болады. Айналарымызға тягалар бар, мінекей. Кейін, одан кейін мынандай нелеріміз бар, мінекей, біреу біреуіне кидірме болады. Термопанель, термопласт деп айтыла ма, шундай деп айтылады. Мынау стенаға басылады xohlagan rangingizda, мынау бетонға басылады. Кейін мынандайларымыз бар. Енді бұл қазір Қазақстанда, Россияда уже трендте тұрған нәрселер бұлар. Шундай қиылар бар, олардан істеп шығарып бастап жатырмыз. Мынандай қиысы бар, мінекей, рәңгін өзгертірсе болады. Просто қазір бұл рекламаға tayyorlangan zatlar bular, rangini o'zgartiruga bo'ladi. Shundaylarimiz ham bor. Betonlarni отдельно ishlauga bo'ladi. Keyin mana bu yoq bittada bor, bundaylarimiz bor. Bulardan ranglarni o'zgartiruga bo'ladi, minekey. Ya'ni pastda telefon nomerlarga xabarlashaverasizlar, barisini ishlab chiqaryapmiz. Pastdagi nomerga звонок qilsangiz, so'rashamiz, gaplashamiz. Rahmat hammaga. Одан кейін мынандай термопанель деген нағыз аты шундай екен, термопласт дейді біреулер. Шундай нелеріміз ham бар, мінекей, жайдың сыртына басылады мынандай қылып, так, үстіне деп кидіріліп кетеді, мінекей, мынандай жайдың үстінде тұрады. Кейін, одан кейін yana бір вариант бар, мынандай вариантымыз бар, мінекей. Бұл ham shu ust betine kiydiriladi, ast beti қалады, мінекей. Астында да несі бар, бір бірінің үстіне жатады. Бұл ham issiliq saqlab turadi. Shunday nelarimiz ham bor. Pastda telefon nomerlarga звонок qilaverasizlar, aloqadamiz.